Питомник da sotiladigan qushlarni обзор qilib beraman. Hammasi sotiladi, aloqaga chiqaverasizlar. Bu yerda asosan ожерелевый, sariq, oq hamda кремено, kobalt военный ranglari bor hamda aleksandrlarimiz bor. Hozir Namanganda kelishilgan holatda chiqarib beriladi. Iloji boricha оптом sotamiz. Hammasini oladigan odam bo'lsa, kelishtirib chiroyli narxda beriladi. Bizda sotiladigan qushlarimiz bor. Ожерелевый hamda Александровский qushlarimiz. Ожерелевый imizda oq, sariq hamda кремено ranglari bor. Soni 30 dan ziyod. Александровский qushlarimiz ham 30 dan ziyod. Qushlar hammasi местный, Namanganda ochirilgan qushlar, katta питомник da, keng volyerlarda uchib yurgan, sog'lom, hamma joyi butun qushlar. Qushlarimiz shu yil erta bahor, fevral, mart oylarida chiqqan. Kesimlari juda yirik, sog'lom, baquvvat qushlar. Ekraningizdagi nomerlarga aloqaga chiqib, bog'lanishingiz mumkin. Iloji boricha оптом sotiladi. Videoda to'liq обзор ini YouTube'dagi Diyor TV kanalida tomosha qilishingiz mumkin.